Mavzudan uzoqlashmaymiz. Bugun dunyoda koronavirus balosidan qutulish va uni bartaraf etish uchun bir qator davlatlar tomonidan unga qarshi turli vaksinalar ishlab chiqilmoqda. Xususan, yil oxirigacha O'zbekistonda ham ikki turdagi vaksinani ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Bu haqda bosh vazir ishtirokida o'tgan yig'ilishda ma'lum qilindi. Ma'lum bo'lishicha, ushbu vaksina, ikki vaksina Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining nomzod vaksinalar ro'yxatiga kiritilgan. Hozirda bu bo'yicha olimlarimiz jiddiy izlanishlar olib borishmoqda. Xo'sh, bizning vaksinalar nechog'li samarali? Madina Umarova mavzuni o'rgandi. Olimlarimiz tomonidan yaratilayotgan vaksinalardan biri Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi Ilg'or texnologiyalar markazining rekombinant S oqsili vaksinasi bo'lib, u virus oqsilining sun'iy ko'paytirilgan hosilasidir. Hozirda ushbu vaksinaning klinik oldi sinov jarayonlari olib borilmoqda. Koronavirusni tashqi oqsili bo'ladi. Antitanachalar aynan o'sha oqsilni taniydi. Va bizda immun sistemasi uyg'onadi. Aynan o'sha S oqsilini sun'iy usulda rekombinant ko'paytirib ajratib oldik. Uni hozirgi kunda antitanalar bilan birikadimi yo'qmi, shu tadqiqotlar ko'rilyapti. Bundan keyin tozalab olib turib, demak, hayvonlar laboratoriyada hayvonlar sinov bosqichlari ham yo'lga qo'yilyapti. Agar biz vaksina qabul qilsak, haqiqiy virus yo'qadigan bo'lsa, antitanalar bizda da bor, tezda hosil bo'ladi va virusni ertaroq kurashib kasallik belgilari namoyon bo'lmaydi yoki juda yengil kechadi. Bilasiz, dunyo bo'ylab koronavirusning mutatsiyaga uchrashi oqibatida yangi shtammlari paydo bo'lyapti va ushbu shtammlar bilan kasallanish holatlari ko'plab uchrayapti. Ishlab chiqilayotgan ushbu vaksinalar virusning yangi mutatsiyalariga ham ta'sir qiladimi degan savol tug'iladi. Hozir bizda mavjud bo'lgan bir qancha kandidatlar bor. Hudud bo'yicha aksariyat tarqalgan shtammlarni o'rganyapmiz. Aynan o'zgargan joy dasturlashtirilgan va yangi bitta kombinatsiyamiz o'sha o'zgargan joylarini o'zida namoyon qilgan kombinatsiyaga ega. Ya'ni bu o'sha o'zgargan shtammlarga ham ta'sir qilish ehtimoli bor yuqori darajada degani. Ikkinchi vaksina tadqiqotlari esa Fanlar akademiyasining genomika va bioinformatika markazida olib borilmoqda. Ushbu vaksina SARS-CoV-2 oqsili bo'lagining DNK vaksinasidir. Bu vaksinada bizga o'sha koronavirusning tojdor qismida S oqsili bor. Mana shu S oqsilini 3 bo'lakka bo'lib turib, NTD va RBD va HR1, HR2 qismlarini bo'lib DNK vaksini yaratildi. Bu vaksina hozir klinik oldi sinovlardan o'tyapti. Ya'ni in vitro holatda sinovdan o'tkazyapmiz, ham chishqonlarda sinovdan o'tkazilyapti. Bu DNK vaksina shundayki tez ishlab chiqariladi. Katta ishlab chiqarish jarayonlarida ham katta fabrikalar qurish shart emas. Shuning uchun bu vaksina tezlikda yaratiladigan vaksina va tez tatbiq qilinadigan vaksinalar qatoriga kiradi. Har ikki vaksina ustida molekulyar biologiya, molekulyar genetika, biotexnologiya sohasi bo'yicha chet elda malaka oshirgan olimlar va mutaxassislar ish olib borishmoqda. Yaqin kelajakda koronavirusga qarshi vaksinalarning yangi avlodi o'zimizda ishlab chiqilishi va yaxshi samara berishiga umid qilamiz.